Sakada it o'yindamiz. Ibrohim akamiz itlari mana. Tumon. Mana jangga tayyorlanayotgan itlarimiz bor. Tumon. Tuman. Tuman degan itimiz. Rekstoy. Rekstoy mana. Qattiqda bolasi. Qattiqda bolasi. Qattiqda bolasi mana, Rekstoyni bolasi mana. Rekstoy. Qoraboshimiz yana bitta itimiz. Qorabosh deyiladi bu, qorabosh. Qora. Qayerdan kelgan aka bu? Bu Qozoqdan kelgan bu ham. Qozoqdan kelganmi? It chiroyli ekan aka. Mana qolgan itlarimizga ketyapmiz. 10 ta itlarimiz bor mana bu yoqlarda. Tayyorlovda itlar bular. Bu Olajonni bola. Olajonni bolasi mana. Chempion Olajonni bola. Chempion Olajonni bolasi mana. Kichik bu ham hali. Kichkina. Qancha, necha yosh aka bu? Olajon. 1,5 yashar bo'ldi. 1,5 yashar. Ay Olajon. Ket Olajon. Qattiq qiziqishadi ammo. Asakada yo'q deganlarga mana. Mana itlarimiz yana tayyor mana. Startda turibdi. Itlarimiz startda mana. Nechta it kerak mana. Bu yil mana qishcha hamma itlarimiz tayyor mana. Startda mana. Тихо. Buni oling. Qaysi bu aka? Bu yaqinda Qozoqda o'ynab yutib keldi bu. Chempion Ha. bo'ldi. Qozoqda chempion bo'lib keldi mana. Tayyor mana. Toy toy. Mana. Itlardan ko'pi bormi mana. Bu itimizdan qattiq it olma. Kuchugi aka bu ham. Qancha, necha yosh aka bu? 1,5 yashar. Ibrohim akamiz itlari mana. 10 ta it bor akalar. Bo'ladi. Sezonga tayyor itlar startda. Тихо. Тихо. Bu yo'lbars. Mana yo'lbars degan itimiz mana. Bu Rossiyadan kelgan kuchligidan. Ha, Ha yo'lbars. Itni zo'ri mana. Ha yo'lmanlar. Bitta mana kuchligi. Bunisi Boris. Hammasidan bu. O'zimiz Jadar, Cho'ponskiy. Mana Cho'ponskiy itimiz. Boris. Qiladi bu. Ehtiyot bo'laverasan, bitta oladi, mana shu qochaverasan yengil. O'zimizni Asakada itlar mana. Qalqon bilan Tigir mana Azatda turibdi, yangilar. Azatda itlar.